Inshaalloh, agar Alloh xohlasa, tag'in ko'rishamiz. Xudoga shukur. Inshaalloh. Mana ham ziyorat qildim, Labbay. ham savob ish qildim mana. Xudoga shukur, tekinga davoladim. Xudoga shukur, mana ming qat shukur. Men kelaman dedim. Alhamdulillah. 2 yildan beri telefon qildingiz. Xudo xohlasa boraman. Mana shu kunga nasib etgan ekan ko'rish. Mana kremlarni, мазь larni barini olib keldim. Yana ko'rsatdim qanday qilib bo'shatishni. Mana ranglari ham zo'r. Men 35 yildan beri shu kasalga duchor edim. Dunyoni girdim, ilojini topolmadim. Hindiston bordim to'rt qayta. Turkiya bordim. O bu yerga bormagan yerim qolmadi. Mana ikkita kursni 2 kunni ichida mo'yni уже bo'shatdim. Labbay, hali Mo'yni qarang. barini qilib Aynalmasa 2 kunda. da bu yoqqa. Ranglari ham zo'r, Xudoga shukur, Allohga shukur. Sog' Xudo bo'ling. yana nasib etsa kelaman, дальше yana qilaman, Xudo xohlasa. Sog' bo'ling, arom Mana bo'ling. bergan krem мазь larimni barini ishlatavering, shu ko'rsatdagi. Inshaalloh. Allohdan so'rab, Ravshan akani qo'li bilan qilyapman denglar qiling, Xudo xohlasa. Inshaalloh, bir jahon tashakkur, sog' bo'ling. Allohga shukur.